Timurga ota bolasi deb aytgan kunimdan beri motivatsiyaga to'lib, tinmay ishlaydigan bo'lib qolganlar. Hozircha biz ikki kishi uchun qulay, ixchamgina bir xonalik uyda yashaymiz. Ular esa farzandim tug'ilganida o'zining xonasi bo'lishini istayman deb yaxshi joydan yangi xonadon izlab yuribdilar. Va mani ko'zim BI Groupning Botanika saroyi loyihasiga tushdi. Botanika saroyi hududi ichida 100 dan ortiq o'simlik va daraxtlar, bolalar maydonchasi, fitness zal va BI servis xizmat guruhi mavjudligi meni o'ziga jalb qildi. Timurni esa yer osti avtoturargohi, sifatli zamonaviy liftlari, elektron qulflar, barbekyu maydoni qiziqtirdi. Ushbu kompaniya shahrimiz uchun juda ko'p va katta foydali ishlar qilib kelmoqda. Ko'p daraxtlar ekib, mozaikalar restavratsiyasida katta ishlarni olib borib, umuman qilib aytganda manfaatligi bilan ekologiyamizga alohida e'tibor qaratishmoqda. Aynan shu narsalar kompaniyani ishonchli ekanligini ko'rsatib beradi. Xullas, BI Groupning Botanika saroyi loyihasidan xonadon xarid qilishni ularga taklif qilmoqchiman. Uni ustiga uyni olib qo'ysak ham narxi ko'tarilib turaveradi. Zo'r investitsiya.